Aptekalarda yo'tal uchun million xil dorilar bor. Men sizga effektivniy bo'lgan va sinalgan retseptni o'rgataman. Buning uchun 1 stakan iliq holatdagi sutga 1 choy qoshiq sariyog' va 1 choy qoshiq asal solinadi. Eslatib o'taman, asal allergiyasi bor kasallar uchun mumkin emas. Agar farzandingizda allergiyasi bo'lsa, xuddi shu retseptni faqat asalsiz ham tayyorlasangiz bo'ladi. Va bu retsept bilan tayyorlab olgan ichimligimizni kun davomida ichib yurishimiz kerak bo'ladi. Bu ayniqsa pristupli va quruq yo'talda juda ham foyda beradi. Tarkibidagi sariyog' shilliq qavatni o'rab oladi va yo'talni yumshatadi. Bundan tashqari, eng asosiysi xona harorati 20-23 gradus o'rtasida va namlik esa 50-60% gacha bo'lishi kerak. Bu maslahatlarni yo'qotib qo'ymaslik uchun videoni saqlanib qo'ying.